Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, kanalimiz muxlislari, YouTube'da bizni doimiy ravishda kuzatib borayotgan muxlislarimiz, obunachilarimizga. Bugun 25 aprel sanasi 2023 yil, biz Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida biza, men o'zimni xonadonimdaman, o'zimni uyimgaman. Kim bizni agar doimiy ravishda kuzatib borayotgan bo'lsa, 12 kundan oldin ikkita nasldor ho'kizimni sheriga olib ko'rsatib beruvdim. Kustu bir odam. Şunu bittasını keçeden alınırken sattım. İki oyam zor. Bittasını keçeden alınırken sattım. Nasıllık ki ok geçti. İkincisi kaldı. Hazır uşa ikincisini maşil ki ok gelir. Yaşla kustu. Tafsilotları bilen kustu. Çıkıp gelişi hemen çıkartılar. Yaşla kustu biri. Kustu bir mokşuman. Satuğa kuyamman. Kim osayam? Agar kanalimizga yangi mehmon bo'lsangiz, pastdagi podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Va yana bitta iltimosim bor muxlislarimizdan, shu video imenim aynan mana shu videoga bittagina like bosish istasdan chiqmasin, ayamasanglar agar. Mayli, boshqa videolarimizga bosmasanglar ham, imenni aynan mana shu videoga bitta bosib qo'yasizlar. Hozir men qisqa qilib yaxshilab videoni ko'rsatib beraman, ko'p ko'zatmaymiz. Agarda nasllikka zo'r qidirayotganlar bo'lsa, hozir ko'rsatib beraman. Diqqat bilan kuzatib boringlar videoni, mana shu yerga olib chiqaman. Telefoningiz yarkisini hech bo'lmasa 80-90%ga chiqara olasizlar. Mol yaxshiroq ko'rinishi uchun 80-90%ga chiqara olasizlar yarkisini, telefonni, ekranini. Shu uchun yaxshiroq ko'rinadi. Mayli, videoni cho'zib o'tmaymiz. Hozir olib chiqib ko'rsatib beraman. Diqqat bilan kuzatasizlar. Pognali. Hurmatli obunachilar, mana mana shu qolgani eng zo'r qoldi mana. Ko'ringlar. Bir balog'ini olib kelgan uydim olda. Bo'yi 155, 156 cm. Mana oyoqlari, poyalari mana hozir angorga yugurdi-dabi, nima iplab bo'lmaydi buni. Lubboy sigirlarizga yetadi bu yer. Lubboyiga. Maqtanishga emas. Mana tayyor imkoniyat. Kelajakka agarda mana bu mollarni qonini yaxshilayman, sifatini yaxshilayman deganlarga, sifatli buzoq, g'unojinlar olib sigir qilaman deganlarga mana o'ta zo'r narsa. Bunaqasi qaytib chiqishi qiyinroq, ancha qiyin, katta ehtimol bilan chiqishi qiyin, aniq bilamanda ko'rib bilib yuribman mana. Lubboy ferma bilan solishtirgan mana mollarini, naslli ho'kizlarni yomonlashgan emas, birodar molni go'shtib beraman. Endi qisqacha aytib o'taman tafsilotlari bilan. Kitob tumani Nabakani naslchilik mol fermasidan chiqqan. Kitob tumani markazini yuqorog'ida Nabakan naslchilik mol fermasi. Nabaka 2021 yil may oyi 66 ta Ukrainadan shved sigirlar olib keldilar, 66 ta. Mollar 1,5 oydan keyin tug'ishni boshladi. Bu iyulning oxiri yo avgustning boshiga tug'ilgan. Mana iyulning oxiri yo avgust kelsa 2 yoshga rosa to'ladi, hali tish buzmagan. Tish buzmagan. Sifat tanlashda adashmaylar mana akalar. Mana shuni xudo xohlasa yaxshi kunlar sotaman deyapman. Mana kim olsa qiziqsa mana ko'rsin. Mana 2 yoshga to'lmagan hali mana. 3,5 yoshli shved ho'kizam bunday baland bo'lgan. Ukrainskiy german, ukrainskiy german. Man ko'plar negativ yozishdi. Ukrainskiy german bo'lmaydi. Nima uchun men ukrainskiy german deyman? Ukrainskiy shved demaymanda, ukrainskiy german deyman. German degan sababi germanni mana bunaqa ko'zlari oxu ko'z bo'ladi mana. Oxu ko'z bo'ladi. Hali ular shvedni oddiy yo o'rta me'yor shvedlarni basharasi bunday bo'lmaydi. Shu uchun ham shved deganga mana bizlar kitob yo'q, Shahr Sabz tumanining xalqlari oddiy, misol uchun mestinlashgan shved deb tushunadi. Agar german desa mana shuni pasonni tushunadi. Rangi chista malla, videoga qo'ng'irroq, qarantirroq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Chista malla, hamma joyga kelishgan. Mana oxu ko'z deydiki, o'sha chistasi bo'ladi oxu ko'z mana. Mana shu. German bashara, itda xudo xolasa mana zo'r buzoqlar olaman deganlar bo'lsa, zo'r g'unajinlar olaman deganlar bo'lsa, sifatini yaxshilayman desa, nasibsa sigir qilaman desa, mana
Tayyor imkoniyat mana qo'ldan chiqarmanglar akalar. Tirik vazna keladigan bo'lsak, 600 kilodan kam emas. Shu 630 lar atrofiga ko'raman. 20-30 kilogram ham plus minus bo'lmasa, lekin 600 dan kam kelmaydi. Jivoy bo'lsa 600 kilodan kam kelmaydi. 650 ga ham indamay chiqishi mumkin. Endi men hisob masma to'g'risini aytsam, endi shunisini bilaman, 600 kilodan kam kelmaydi. Endi bu go'shtga hisoblanmaydi, men aytib o'taman. Bu naslli hukush 600 bilan 700 ko'p bo'lsa 750 kilo chiqish kerak. Toza ona qorin privizni o'zimizga tug'ilgan, men buni sherigi bilan birga 4 yarim oylik paytda sutdan chiqarib olganman. Mana shu hovlimga 1 yarim yil katta bo'ldi mana shu ikkovi. Ikkinchisini sotdim. Kecha davlanga olib ketdi. Mana. Narxini ham bomba narx qilib beraman. Sketga qilib beraman. Sifatiga qara aytaman narxini akalar. Sifatiga qara aytaman. Lekin bunaqasi chiqishi hali ularga qiyinroq narsa. Agarda mana aralarizga kim olib qo'yilgan bo'lsa, nasli hukiz, kim o'sha olib qo'ygan bo'lsa, jak ko'ngliga o'tmagan bo'lsa, unga ham imkoniyati bor. 100% chopadi. Har kuni qumni suv turasiz dedi. 100% chopishi juda tez. Mana o'zimning amakimning sigirini qo'ydik, mana shu bulamning sigirini. 6 marta suqdi. 6 marta. Yalg'on bo'lmasa 3 marta qo'ygan. Bor yo'g'i 3 marta. Hali ishlamagan hukiz bu. Ishlamagan naslga yurmay, hali ularga chatchamaydi. Hal bu yana o'sadi, o'zgaradi. 65, 70 gacha chiqishi mumkin bu yer. Kim olgan bo'lsa ham mana almashtirish imkoniyati bor. 100% chopadi. Agar o'sha olgan hukizni ko'ngliga o'tmagan bo'lsa, yanada ham zo'rroq uni nima qilsa. Xo'p, mana shuni ko'rsatib o'tdim akalar, bitta bu yoqdan ham ko'rsataydi. Hala ularga chatchamaydi mana. Imkoniyatni qo'ldan boy bermaydi. O'zi bitta mana shu qo'lli, zo'r qo'lli ichidan. Bitta mana shunisi qo'lli. U ham dahshat narsa, bir birovdan kuchli. Mana ko'proq mana shunisi yo'q. U ham zo'r narsada, kimgalar kimlagadir u yo'yunisi yo'qopti. Menga mana shunisi yo'q. Mana kallalari, ko'zlari kelishgan, beli tekis, cho'kmagan, keti ham normal, oyoqlari ham normal. Kim olsa ham sotaman. Xohlasin u kitob tumani bo'lsin, xohlasin shahr sabz tumani bo'lsin, xohlasin Yakkabog' Chiroqchi, xohlasin Surxondaryo, Samarqandmi, Toshkentmi, farqi yo'q man. Kim olsa ham mana beraman, lekin olsa ham toza zo'r sifat narsani oladi. Kim olsa ham toza zo'r sifat narsani oladi. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas, maqtanish emas. Adashmanglar mana. 10 kishi so'raydi, 10 kishi ko'radi, lekin bittasi oladi. Kim olsa ham lekin mana bir kishiga nasib qiladi. 10 kishi ko'radi, bitta kishi oladi. Menga farqi yo'q. Kim bo'lsa ham sotaman, qayerga bo'lsa ham mana yaxshi kunlarga ishlatsin. Bu narxiga keladigan bo'lsak, sherigini 28,5 million so'm sotdim. Kechadan olinib olib ketdi. Sizlar yolg'on tepib turibdi. 28,5 million so'm. Endi men ko'raman, olgan odamlar ham lichkamga rasmlarini taylab, naslli hukizlarni mana 28, 29 million, 30 millionga ham olibdi. Yomonlashgan bo'lsa, ko'raman 28, 29, 30 millionga qanday mol olganini ko'raman nasllikka. Uni 32 million deb turuvdim, o'sha sherigini buni sal kichikroq bo'lsa, ozroq kichikroq. 28,5 million bitdim. Olib ketdi kichikdan olinguni. Mana shunisi qoldi. Ha, kitobga eng oxirlari mana shu boshqa chiqarim yo'qmi bilmadim lekin. Xullas videoni cho'zib o'tdimayman mana. Qarochi xullas mana shu hukiz mana 156 sm bo'yiga kim agar kattaligiga, bo'yiga, bo'yi kichigiga bu video rasmda deb misol uchun faraz qilishi mumkin-da. Bo'yiga yo sifatiga shubhalar tutinayotgan bo'lsa, men 100% garantiya, 200% ham garantiya mol. Obязательно ko'ngliga xudo xolasa o'ttiradi. Bu yerga gap bo'lishi mumkin emas. Sizlarni qizdirayotmanglar. Pas ekanmi, nimini 100% javob bu yerga 156 sm. O'zlaringizning uylaringizga mollaringiz bo'lsa, ana shuni metrga realni qo'yib o'lchanglar. 156 sm dan ham sal 1-2 sm ziyod bo'lishi ham mumkin.
Mana mana şiirda, mana şiirda. Kim osayam biraman bunu. Osha yana qaytarib o'taman, osha mana 32 millionga ham olishibdi. 3 yosh, 3 yarim yosh shvetdi. U 1 yil ishlab bera oladi. Bo'ldi, u 1 yildan keyin katchadi. Avvalo xudo nasib bo'lsa bu eng kamiga 2 yil bo'lmasa 3 yil ishlatadi. 3 yil ishlab beradi bu. İşlemeye hala ulaki çatçamaydı bu kukiz. Vali, xullas, man şu tafsilotlarını ayeti uttum. Namca ayetleri geldik. Nasıl komadı bana kuriyle kim bu sayan bir ama, kimge bu sayan bir ama farkı yok, herge gitseyem. Lige o sayan adaşmaydı. Sıfat tallaştı, zot tallaştı. Zurini tallaştı, adaşmaydı. Kimge bu sayan nasip kısın. Bunu akala kiliştirip ayetaman savdalaşsa kısa buladigan kılıp narx ayetaman. Narx aytaman 35 milyon deyman kami bu kelishlardan joyi bu 35 milyon so'm uning ustiga shidigiga 32 milyon so'm baho qo'yuvdim 32 milyon so'm baho qo'yuvdim bunga 35 milyon baho qo'yaman undan sal yaxshiroq u ham zo'ru kattaroq nas sababi endi usuvchami oyoqlari uzun uzun kallasi ham chiroyli kelishadigan joyi bu savdolashsa qilsa bo'ladigan qilib narxni aytaman Ben kuramam 24 milyon gem nasillik olaptı, 25 milyon gem, 20 milyon gem olaptı nasillik, 30 milyon gem olaptı. 40 milyonu bekar, ben 35 milyon diyeyim ben, kilişlerden joyu bu ama, kilişleri biremem maylaka. Kim olsayam, ben uzunla oladım, ben olup satarmaz, ben ütte çürçede akışmaz, ben firmadan uzun zorluk payeti ogen ben. Mana nomerim ishlaydi bemalol telefon qilaverasizlar. Faqatgina realni jazman oluvchilar bo'lsa, mana murojaat qilinglar. 10 ta 15 ta sigirni bo'lsa ham, 20 ta sigirni bo'ladimi? Misol uchun nima deydi? Ko'cha kuyidan bir tozaroq hech bo'lmasa sigir qo'ysam, eng kamiga buni narxi 250 ming so'm yuradi bir qo'yib berishi. Avvalo 300 ming. Mana shu kitobga 250 ming so'm, 300 ming so'm mana shunaqa sifat bo'lsa 250 ming kam emas. 20 ta sigirga qo'ysam 5 million so'm chiqarib beradi mana. Xarajatini. Mana nomerim 91lik kod bilan 459-69-66 bemalol telefon qilaverasizlar. Kim xohlasa Telegramim ham bor. Faqat realni jazma olaman deganlar murojaat qilaversin. 91lik kod bilan 659 toba qilib uzr. 91'lik kod bilan 459-69-66 459-69-66 Kimga bo'lsa mana xudo xolasi yaxshi kunlari ishlatadi 2 yoshga yozga kiradi yozga tug'iladi 2 yoshga iyul oyi iyul oyini oxiri bilan bo'lmasa avgustni boshi avgustni beray yana ma Az boyu 175 cm. Bo'yiga, sifatiga, ko'ngillaringiz xijil bo'lsa, ko'ngillaringiz to'q qilaveringlar. Agar telefonni o'ziga ham savdomiz o'xshasa, karta tayinlayman, avans tayinlab bersanglar, bir kun, ikki kun saqlab turaman. Avans tayinlab bersanglar, shtobi menga realni olishlaringizga ishonishim uchun. Men abroda alib ketmayman. Xohlasanglar, pasportimga pul tashlaysizlar bankka. Ishonarliroq bo'lsin desanglar, agar Telefonni o'ziga ham bitsa, mayli, baragani beraveraman, menga farqi yo'q. Misol uchun baragani berib turib, avans taylab turib, ko'nglimga o'tmay, o'ttiraganmi, o'tmayganmi desa, unga gap bo'lishi mumkin. 100% ko'ngillaringizni to'q qilaveringlar. Mol tushunadigan biladi o'zi, molni o'zi aytib turibdi. Sherigini 28,5 million so'm sotdim. Gijdonliga olib ketdi. 100 ming so'm xayriga o'tib edim. Nasillikka oldi. Kartani taylayman agar telefonga ham savdosi o'xshasa 100% javob sog'lig'i yeb ichishi chopishiga 100% garantiya 2 martalab chopiveradi nasib bo'lsa xudo xolasa chopadi 100% garantiya boshqa rasm videolar kerak bo'lsa ko'rsataman ishlamagan hukiz hali-haliga chatchamaydi bu hurmatli obunachilar men yana bir bor iltimos qilaman sizlardan mana shu videoga bittagina like bosib beringlar Hurmatli obunachilar, men bitta narsani iltimos qilaman, yana bir bor iltimos qilaman.
Bittagina like bosinglar mana shu videoga, mana shu hukuz uchun yaxshiroq, kengroq internetga tarqalish uchun men iltimos qilaman. Kommentariy yozinglar, yozasizlar. Mana fikrlaringizni aytib o'tinglar. Agar kimda kim, misol uchun chorvadorlarni qidirayotgan, videoni ko'ra olmagan bo'lsa, tanish birish tarz ferma bo'lsa, aytib qo'yinglar. Aytib qo'yinglar. İltimos qilaman shu videoga bittagina like bosib qo'yinglar. Sizlardan menga arzimagan yordamlaringiz. Kommentariy yozinglar iloji bo'lsa yana. Bitta bossanglar like yetar, ikkita, uchta kiraymiz. Ikkita bossanglar qaytara olasizlar. Men ha oldidan turishim shart emas, lekin mol katta narsa, o'ta katta narsa. Oldidan ko'rgan boshqacha aytardiki, 100 marta eshitgandan ko'ra 1 marta oldidan ko'rgan afzal deb. Katta narsa mana azizi o'zi turibdi. 175 santimetr azizi bu yer. Katta narsa mol. E'tiboringiz uchun rahmat. Kim olsa ham mana yaxshi kunlarga yarasin. Nasib bo'lsa.